Sartsinglar ғой. Buni kim qo'shdi endi? Bunga qo'toq bormi? Kim bu endi? Мусор ni nima, hamma gapiraverarkan, shuni derkanman. Sardor Undan senga ko'ra yomon, indamasdan chiqib ketaver. Sardor senga Ashno yomon deydi gap o'zidan. gapiryaptimi? Shuni deydi, hijobda o'tirib qolgan narsa bormi senga efirda? Sanga nima bor deng, erkakchisan. Chiqib ishla, ayollardan battar efirda yotib olasan. Gapirma. O'shanga asabing buzildimi? Tasavvur qiling, o'zidan o'zi настроение ngizni buzsa. Nima gap, tinch? Hozir efir ochuvdim deng. Halidan beri topolmayapman, anuni ham topishim kerak, otajon. Ular Mayli, qo'yaver. hali boshqa qizlarga ulanib olsa indamay turadi-da Gul opa. Hali gapini topolmay indamay turib o'rgatib qo'yibdi bu соска ni bolasiga. Haromdan bo'lgan vatangado. Mayli, ahamiyat bermang. O'shancha anaqada bu o'zidan ketib qolgan вообще bor-u, o'lib ketsin, sanga nima? Bu qarang, birovgachi Xudodan beamr bitta tikon kirmas ekanda inson zotiga. Bekorgachi bunga rahm qilmaslik kerak ekanda. Bekorga bu ashnobi Qachon? vatangado bo'lib, ashno tilamchilik qilib ashshaqlarda yurmas ekan bu isqirt arillab yig'lab. Meni aytinglar, hamma yozsin, vatanimga qaytib boray deb yig'lab bekorga yurmas ekan bu jalabni bolasi. Xudodan beamr bitta tikon kirmaydi-da bu dilozorini qarang, men nima qildim bu jalabni bolasiga. Ro'zani, Halidan Ro'zani beri yozib to'yida nima yotibman qiladi? Bunaqa gap balkonimga, gapirib. Chaqirib kelinglar shu jalabni bolasini. Gapim bor deb yana qochib ketishiga nechi bu мусор da. Agar indamasdan Ahamiyat gapini berma. eshitib turganda дальше so'kardi. Man so'kib tashlaganimga qochib ketdi bu isqat, мусор. U o'zi mana shunaqa yo'q, hech kimni mensimaydi, hammani so'kib amin chiqarib yuboradi, bilasan, u katta xarakterini. O'shaning uchun u Man bilan uni efiriga вообще kirmayman. bir kunni olish kerak. Bu basharangni qo'yam deb chiqib ketmaysanmi сразу? Yo, sen to'xtab tur, jalabni bolasi dedim, vatangado dedim. Hijobimga nima osilyapsan sen, соска ni bolasi deb. Rost so'kyapti turdim, qochib ketib qoldi. Rahmat kattakon. Yo'q, otajon ham nima yo'li bilan o'laydi sani? Otajon ham bilmay qolganda, otajon rosa hurmat qiladi-ku, bilasiz. Bilmay qolganda. Farosati yo'q-da, Gul opa, farosati bo'lsa, osilyaptimi senga hijob? O'shani O'zidan o'zi aytaman-da. unaqa so'kib ketmaydi-ku, nima yarim yalang'och qizlar bilan battle o'ynab o'tirsa, shu yaxshimikin unga? Erkak kishi bo'lib sen o'tiribsan, to'rmuchang sog', to'g'rimi? Ana shu TikTok To'g'ri. orqasidan pul yeb o'tiribsan-ku. Hamma seni boqib o'tiribdi, donatorlar. Qizlardan battar ko'tini o'pib keladi личка siga yozib. Aka, aka deb olib, isqirt. Video chiqar, Мусор san ham вообще. bitta shunga yasayap. Video san ham Man chiqar. yomon ko'raman-da, unaqa haligi video обращение bir bolalar qilish rosa yomon ko'raman. Yo, so'kkani uchun deyapman-da. U ko'tni kerak Like o'zini kim bostirgan, deb like. hisoblaydi? Мусор. O'rni yo'q bir qishloq bashara. Дубайский magazinga olib kirib 5 soat дубайский kiyim kiygizib qo'ysangiz ham basharasi o'zgarmaydigan урод рожа o'zini kim deb o'ylarkin bu мусор. Xachir eshak. Ko'tni kerak. O'zichaliginaqa deydi ya. Mayli, mayli, nerv qilma, siqilma, qo'yaver, Xudo boru. Ro'zani kunida bunaqa qilish kerak emas, odamlarni Yo'q, mensimasdan. undan hamchi Gul opa bo'pti, o'sha gapirgisi kelibdi. Umida, Opa, ro'molda salom, ekansiz. bering. Uzr, xafa bo'lmang deb chiqib ket, odam ko'nglini ortib nima qilasan, to'g'rimi? So'kishga nima bordiga? Ro'zani kunida. Polonim bormi deyapti, Umida, rahmat, nagli, Umida. polonim bormi deydi. Uyqu bering. Mani ham og'zim Oygina amma bor bulg'andida nima keyin. deydi? Aytdim, sen jalabni bolasiga nima bor dedim. Sen o'tiribsan-ki erkak kishi bo'lib, соска ni bolasi dedim. Odamlar Kim просто opa? uni ko'tini ko'tarib yubordi. Sardori hech O, kim mensimaydi. vatangado, Sardor Xudo ko'kragini past qiladi, uni O'zi yo'q, вообще yonida past qiladi. bolalar ulamayapti. O'zi yo'q, yonida bolalar ulamayapti. Buni bir teginga Snap, olmaydi snap, hech kim snap, borib, uni hammaga snap yalinib bering. yuradi. Buni Snap birinchi bering, chiqqanda turistlarga yo'q. bilasizlarmi? Snap. Chingalchik bashar edi. Mana shu donatorlar odam qildi buni boru. Nimaga kirib o'tiribdi-ku? Ahmoq u qamalib ketsin. Voy bechorani yig'lagani videosi chiqib qolsa aytibman, voy hamma shu bolaga osiladi-ya. Mayli, hech kim musofir yurtda xo'rlanmasin. Rahming kelib ketadi. Rahming kelib ketadi. O'sha xudoyimchi ishoning, bekorga beamr tikon kirmaydi inson zotiga. Tushadi. Mana shunga mos Eng yomon bo'lgani narsa uchun dil ozorli, beozorli anaqa Xonzoda, dil ozorli, beozorli eng yomon narsa. Jim o'tir seni Boshqa kim o'zingdan. bo'lsa ham mayli edi-da, boshqa. Xonzoda opa deydi. Mana ro'zalarim, iftorlarimizni ochib olib, xuftonlarni o'qib, misol uchunda, nimasi yo'qmi efirda o'tirsak? Tushadi. Birorta shart qilib yarim yalang'och o'tirgan bo'lsak ekan, kelib turib so'ksada, "E, o'zbek bo'lmay o'l falon narsam" deb so'ksa arziydi-da. Haqiqatdan so'katda deyman. O'rtoqlar, 38 пончик bormi? Mayli, нервист qilma, siqilma, o'ylama. Ozgicha katta ham. Opajon, Ramazon oyini hurmat qilinglar, ahamiyat bermay unaqa odamlarga o'shalarni deb og'z yuzi so'kib. Basharangga falonim degandan keyin xafa bo'lasan-da. Qilish, ha, xafa bo'l, pashalangga balonim deyapti. So'kkanlaringni Gapini eshitdimmi keyin ham? Rosa so'kdim. Tarnoda rahmat, nonami rahmat. Rosa so'kdim. Jalabdi bolasi dedim. Sen qochib ketmay turgan soskani bolasi dedim. Sen o'tiribsan-ki erkak kishi bo'lib, мусор dedim. Indamadimmi? Mana ani soddaligimda ko'ryapti-da bu jinni. O'zchaligi sipo qiz deb o'yladi shekilli, soddagina. Alloh kifoya qilsin O'rtoqlar, bo'ldi. like, like, Allohga like, like, soldim. like, like, like. Shundoq ham Xudo urib qo'ygan, undan battar bo'ladi. To'g'risi gapda. Unaqa biron dilni ortish вообще yomon. Gapirma. Xudoni ko'rni uyini ko'rib kelib, bizga o'xshab umralarga borib narsa bo'lsin. O'zbekiston kelolmaydi. Bu isqirt biron gapiradi. Isqirt. Ko'tiga sikishadi O'zbekiston kelsa. Ha. Zarina Karimova, bitta kul bering. Hech yo'q, hamma biladi. Otajon ham narsa indamay bo'ladi. turdimi? Shuncha so'ksa ham indamay turdimi? Otajon indamadimi? Endi otajon nima deydi, Gulnora opa? Chunki u otajon uni oldilariga borib ko'rishib kelgan. Rahmat, O'zidan o'zi Zarina. Otajon tomi ketib qoldi. Men so'kadi deb o'ylamadi. Tomi ketib qoldi. Yana ham men сразу gapirib tashladim. Boshqasi bo'lsa shokka tushib, og'zi ochiq qarab turadi. Zarina, 3x bitta narsa bering. Tushunmay qoladi boshqasi bo'lsa boru. Iye deb. Yana ham men сразу so'kdim. Пончик yo'q, пончик yo'qmi? Rahmat, Пончик, Zarina. katta. Eng yomon narsa-da, bunday odam bilan bunday gaplashaman deb bo'lsa, sani mensimasdan so'kib yuborsa, va rosa man asabim buzilib ketadi shunaqa narsalarga. 3x ga Yo'q, undan yo'qmi emas, hech narsa? Mayli, bo'pti. O narsa qilgisi kelmabdi. O'zlari keldi-da, man tashamayman ularga. O'zlari keldi. "Iye, nima, opa, ro'molda ekansiz, xafa bo'lmang" deb turib uzilib yuborsa ham boshqa gapda. Mayli, ahamiyat berma. Indamay ketdimi keyin? Iye, so'kib tashladi. "Qochma, ey erkak, to'xtab tur" deb Alisa muzika aytyapti deb, "Alisa, stop" dedim. "E, to'xtab tur, haromlamagan, qochib ketmagin" desam qochib ketdi. Opa, omad, negativlarga e'tibor berma. Qochib ketdi keyin. O'rtoqlar, like bosib turinglar. Jang qalaysiz? Odamlarga qo'yib bersa Qoqdiki, mana shu bularchi oldin endi baribir oldin chiqqan ведущий o'zini rosa katta tutadi, bu yoqdagilar mensimaydi. Bir ikki marta batir desam, basharamga откровение qilib yubordi. E, ko'tdan tarqagan haromi jalab dedim. Отписка qilib tashlashim kerak. Поддержка ga boribman bir ikki. U o'sha paytda boshida подписка bosib. Men uni efiriga kirmayman ham. Haligi jinni ketdi shartlar qilib, qizlar bilan haligi tog'oralarga siydirib yurgani uchun u bolani mensimayman ham, hurmat ham qilmasdim. Otajon ashlar bilan birga ketdi-da, men qaydan bilay? Endi akasi yo'q, otajonni qarindoshi yo'q. Motor tomonlar bilan gaplashadigan bo'lsa-da, Gulnor opa, mani battle tomon bilan gaplashadigan bo'lsa, счёт imga yetib kelolmaydi u bola, ishonavering, Nyu-York kelib yolvoradi butun ana donatorlari bilan. Ko'cha tomon bilan gaplashadigan bo'lsa, ayol kishi bo'lsa, manimcha bitta telefonda amini chiqarib yuboradigan ko'cha bolalari bor, bu haromini. Namanganlik bolalar bilan hazillashyaptim. Bu сука. Просто menga hech kim unaqa basharangga palonim demagan, basharangga emas, palon narsa bormi efirda deyolmagan bu jinni. Real hayotda bu сука kechirim so'rab kuydiradi o'sha olsangiz boru. Не like, Isqat. 2x bir nima bering. O'shancha basharasiga тьфу нахуй degan kodni ko'rib qolsang. Mana shunaqa o'tiradi, birov battle tashlaydimda qaraydi, voy basharang muncha xunuk deydi. Тьфу basharangga qo'ttog'im deydi. Bilasanmi? Yo'g'i, isqirte. Ha, shunaqa voy odamlar battle tashlaydi-yu, men ko'raman-da, necha marta ko'rganman-da, battle tashlab qolsa, bundoq qaraydi, voy muncha basharang xunuk, тьфу basharangga qo'yam deydi, chiqib ketadi. Mensimaydi hech kimni. O'zini basharasi chiroyli deya. Урод bola, unaqa chiroyli bola emas u. Секрет. Bunga Like o'zi bu bosing. kuni ham kam ekanda, demak, Gulnor opa, bunga bu kuni ham kam ekan. Margarita, like. O'zi hamma xotinlar bir bo'lib, xotinlarni yomon bola, bolani мусор ga tashlayman deganda bo'qini chiqarish kerak edi shuni ustidan yozib. O'zidan ketgan qishloq. A, ani televizorlarda ham bekorga chiqmagan ekanda bu isqirt. Chiqqanmi televizorda? Man ko'rmaganman. Bitta gul beringlar, gul. Rassom ustidan so'kyaptim, demak, rassomni o'zi o'sha Olloh urgani shuda bu bolani. Rahmat, nonami. Bitta gul, o'rtoqlar, bitta gul, bitta gul, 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 gul. Necha soatga bo'ldi kirganingga? Endi siz bilan ulandim. Bitta shu. To'ppa to'g'ri. Родная, qalaysiz, yaxshimisiz? Salim, родная, qalaysiz, jonim, bormisiz? Ro'zalar bilan charchamayapsizmi? Dami dili og'rib qoladi, Xonzo, mana shunaqa qilayotgan narsaga, bilasanmi? Dabdurustda indamay o'tirib so'ksa, конечно, dili Bormisiz, родная? og'riydi. Yo'q bo'lib U sizni yomon so'kdi, ahmoq deydi. So'ksa, Xudoga soldim u jalabni bolasini. Erkak kishiga onasidan kelib so'ksa, kelib so'rolmasa, undan og'ir narsa yo'q. Bu jalabni bolasi kelib so'rab olsin. Men rasm qo'yib o'tirmayman, boshqa qo'yib o'tirmayman. Лобовой yuzimni ko'rsatib o'tiribman. Sardor jalabni bolasi kelib so'rab olsin. Kelib mendan so'rab olsin. Isqirt haromdan bo'lgan. Samsan hijobli qizlarni gapiradigan мусор. Tarbiyasiz, tappini tagidan chiqqan qishloq. Erkak kishi bo'lsa hamma so'kadi, kelib so'rab olsin isqirt. E, haromdan bo'lgan it tuqqan ekan, haqiqiy nima deb so'kadi meni? Bu tug'ilmagan, bu eng qizig'i. Bu chichilgan. Bu inson bo'lib tug'ilgan bo'lganda buno bo'lmasdi. Bu chichilgan, как положено. Bu odam bo'lmaydi bu vatangado. Hali meni so'kib o'tiribdimi u xotin chalish? Isqirt. Haromdan Aya, bo'lgan olti ponchik. Taroziga qo'rqma hech kimdan. Xudodan qo'rqaman вообще degan. Keldimi? Bu basharingga qo'yaman. Bilasiz-ku, meni bilasiz-ku. Men ayol kishi bo'lsam ham uncha-muncha erkakka bas kelaman men. Yeb chichib yuboraman agar bunaqa sassiqlarni. Yeb chaynab tashlayman men. Gapirma. O'z. Va? A, yutdiksan. Yutib qo'ydi gap. Gap bilan bo'lib. Voy, родная, rahmat, asalim. 21 Voy ta win im jonim. ketdi-da mana. 21 ta win ini oldik, родная. Asalim. Sardor be nasvosgan kelib hamma joy rasvo bo'ldi. Bu jalabni bolasini tinmay so'kib o'tiraman endi haromdan bo'lganini, isqirtdi. Oltita shlyapa kerak ekan. Efizga opa, rahmat, asalim. Shlyapa yo'qmi? Olti.